ommaviy axborot vositalarida bir ism aylanyapti jahongir aka marvan <imitation> barguti <imitation> barg'utiymi o'zi endi biz ruschasida ko'ryapmiz barguti mana shu odam haqida juda yam ko'p xuddiki bir ikkinchi yosir arofat degandek bir shunga shamalar bor kim bu odam va bu hozir isroil qamoqxonalarida saqlanar ekan o'z vaqtida bu hammasi emas fathning kattalaridan bo'lgan ekan u hammasiga kirmagandi u hammasga kirmagan kirmagan lekin uni bir holat bor marvan barguti bu o'sha falastin ozodlik tashkiloti tizimida ishlagan va juda katta obro'ga ega bo'lgan shaxslardan biri hisoblanadi u ikki ming ikkinchi yildan beri qamoqxonada isroil qamoqxonalarida doimiy yigirma ikki yil yigirma ikki yila uni yana bir nomi falastin mandellasi nomi bilan mashhur bilamizki hmm. nelson mandela yigirma yetti yil uh, janubiy afrika respublikasida qamoqxona ya'ni o'z siyosiy qarashlari tufayli qamoqxonalarda saqlanganku ozodlikdan mahrum qilinb keyin janubiy afrika respublikasi prezidenti lavozimiga ko'tarilgandida xuddi shunday uni ham obro'si juda yuqori darajada va uning alohida xususiyati shundan iboratki u birlashtiruvchi nimasiga egada o'zi xarizmasiga ega ya'ni u ham birinchidan u hamasga qo'shilmagan imkon boricha ikkita davlatning isroil davlatining ham birgalikda mavjud bo'lishiga rozi ya'ni o'zi yangi davr xususiyatlaridan realliklardan kelib chiqib fikrlaydi lekin u oltmish yettinchi yilgi chegaralardan oldingi holat ya'ni isroil okkupatsiyasidan oldingi yerlarni qaytarilishini va falastinda uzun, o'zini o'zi himoya qilish huquqi ya'ni harbiy jihatdan o'zii himoya qilish khu huquqi saqlanishini xohlaydigan hu shaxslardan biri ya'ni boya aytganimdek ya'ni davlat mavjud bo'lishi uchun gulab yashashi uchun o'zini harbiy jihatdan himoya qilish qudratiga ega bo'lishi kerak deydi va uni asosiy tarafi uni ikkala taraf ham tan oladida u hatto yosir yoshlar dan keyingi lider bo'lish ehtimoli baland edi deyishadi ikki ming ikkinchi yilda u qamoqqa olingan va Uh, uni bir necha marta ozod qilish to'g'risida takliflar talablarga qaramasdan isroil uni maksimal ravishda ushlab turishga harakat qilgan endi uh, bitta holat borki shuna tushuncha bor tomoshabinlarimizda savol tug'ilishi mumkin ekan agar u shunaqa kuchli shaxs bo'lgan isroil undan yashashdan manfaatdor bo'lmasa uni nima deydi jismoniy jihatdan yo'q qilish avvalo bunaqa qilish uh, nisbatan uning manfaatlariga to'g'ri kelmaydi chunki kuch ish natij bunaqa holatlarda ham rivojlangan demokratik davlatlar qarshiligiga duch keladi ikkinchidan bo'lsa bu kabi insonlar mana masalan temuriylar davrida ham ixtiyoridan qal'asida qo'zg'olon qilgan temurizodalar ham saqlanganku xirotda ya'ni har manna, har xil holat siyosiy holatlarda ulardan foydalanish uchunda masalan ya'ni kerak buni uchun ham uni saqlashadi lekin u isroil ısray... judayam kuchli liderligi undan ko'ra mahmud abbos qoniqtiradida isroil rahbariyatini bilamizki ikki ming to'rtinchi yil o'sharo vafotidan keyin mahmud abbos hokimiyat turibdi va haligacha ikki ming to'qqizinchi yil uni muddati tugagandi haligacha u nimani saylovlarni nima deydi keyinga qoldirib noma'lum muddatga haligacha o'tkazmayaptida ya'ni legitimlik jihatidan deganlik jihatidan mahmud abbosni ya'ni bilamizki unda xarizmatik birlashtiruvchilik va aniq qarshilik qilish imkoniyati yo'qda u qulayroqda isroilga ya'ni u nisbatan o'z tinchini o'ylaydigan nisbatan qattiq qarshilik qilmaydigan marvan barguti o'zgarishia passionarlik bor ya'ni qarshilikm ochiq qarshilik fikr bildiradi xalqaro huquq doiralarini chaqirib turib nima masala deb turib lekin aytadi biz qarshilik ko'rsatishga haqqimiz bor mana mana shunday deb asosni aytdi va u xalqaro huquqni ham yaxshi biladi universitetda ta'lim olgan Iı, bu masalalarda uni oilasi ham advokat birga -e, aytishadiki ikki ming o'n birinchi yilda mana gilat shalit degan bir isroillik harbiyni qamoqqa nima deydi qo'lga olishganida falastinliklar shunda uni ozod qilish evaziga bir necha qamoqxonadagi liderlarni ozod qilishga rozi bo'lgan isroil lekin qiziq tarafi hamas yetakchilaridan biri bo'lgan yaxya sinivarni ozod qilib turib marvon barutini ozod qilmaganda A, hmm. o'zi yahyo sinvar g'oyalaridan biri hammas g'oyalardan biri isroilga qarshi doimiy qurolli qarshilik ko'rsatish portlashlar uyushtirish ya'ni isroilni tan olmaslik marvon barguti bo'lsa isroil mavjudligini tan oladi lekin marvon bargutii tan chiqarmaganda chunki yahyo sinvar agar hmm. e, nima qilsa hmm. qarshiliklar e, bilan bo'lsa mana falastinni nimasi yetakchilari mana shu degan qiyofada falastin imijini yahyo sinvarlarga o'xshaganlar bilan belgilab qo'yishdi va marvon barkuti degan xalqaro huquqni biladigan ya'ni falastinni hamas deb ko'rsatish hamas sifatida ko'rsatish va bu orqali falastin imidjini tushira olishdi jahon jamoatchiligida ya'ni u modernizatsiya ancha nima deydi zamonaviy qarashlarga ega bo'lgan xalqaro huquqni yaxshi biladigan xalqaro uh, hamjamiyatda chiqish qila oladigan insonni emas va nimady mayli tinch yashaylik lekin mana buni xalqaro huquq qoidalarga rioy qilaylik degani emas ya'ni to'liq qarshilik qilish kerak portlatish kerak yo'q qilish kerak butunlay yo'q qilish kerak bu xalqni degan odamni isroil qo'rqmay chiqaryapti qo'rqmay chiqaryaptida bu degani uni kuzata oladi nima deydi uni mavjudligidan uni harakatidan uni ozodlikda yurishidan ko'proq manfaatdorda bekorga ozod qilmaydiku ya'ni qiziqarlida hmm. paradoksal holat chunki manfaatiga to'g'ri keladi bu orqali isroil falastinning obro'sini dunyo jamoatchilik ko'z o'ngida to'ka oladida va o'zining harbiy qurol ishlatishini legitimlashtira oladida bu hududlarda nima deydi okkupatsiyani de. isroil okkupatsiyasiga qaysidir ma'noda ma'naviy legallik berish uchun legitimlik berish uchun imkon berardida va marvan bargutini ozod qilinishini ko'pchilik hozir endi buni hammasi ham buni taklif qildi ya'ni marvon barguti ozod bo'lishini xohlaymiz u agar hokimiyat tepasiga chiqadigan bo'lsa mahmud abbosni o'rnini tezda olib hamas bilan fathni birlashtirib xuddi ilgarigi a yosir arofat davri borku sakson sakkizinchi yildan oldingi davrda ya'ni yagona harakat faqat yagona kuch bu y yani birlashtira oladida buni hozirgi uh, ko'p aqshlik ekspertlar ham boshqa olimlar ham aytyaptiki biz buni tasavvur qila olmaymiz netanyahu yoki uni atrofidagilarni hozirgi hokimiyatni bargutini no ozod qilishini lekin agar eng qizig'i agar isroil o'zi to'liq manfaatdor bo'lsa tinch yashash dunyoda nima deydi uni obro'si ko'tarilishini xohlasa marvon bargutiga o'xshagan insonlar bilan kelishib falastin rivojlanishi uh, falastin bilan tinch yashash huquqi masalasini ko'rib chiqish -ch kerak lekin hozirgi hokimiyat boya aytganimdek o'ta uh, o'nglashtirib yuborib bo'ldida ya'ni rubikondan o'tib bo'lgan ular endi qaytmaydi ya'ni bular uh, bular yoki doimiy hokimiyatda qoladi yoki doimo sudda bo'ladida hokimiyatdan keyin ya'ni ikkitasidan biri hozirgi holatda marvon barkutiga o'xshaganlar bo'lsa ya'ni isroilni nisbatan nima nisbatan liberal demokratik <imitra> qarashlarga ega bo'lgan partiyalari yani, mana lik emas albatta nisbatan mana bu -sa isroil busotsialistik shunaqa partiyalar chiqqandan keyin asli isroil uchun manfaatliroq degan qarashga egamanda ya'ni falastin davlatini <imitra> belgilangan chegaralarda va u javob bera oladi falastinni birlashtira oladida bu o'ta o'nghilar qarashlariga to'g'ri kelmaydi isroilda chunki ularni maqsadi arab xalqini bilamizki bu yerdan nima falastindan umuman arablarni siqib chiqarish turli yo'llar bilan boshqa davlatlarga bosim yoki iqtisodiy moliyaviy harbiy siyosiy joylar bilan va to'liq bitta xalq hukmronligini o'rnatish albatta bu to'g'ri kelmaydi shuning uchun lekin marvon bargua nisbatan jismoniy bosim bo'lishiga ham o'zi ham yo'l qo'ya olmaydi lekin lekinun doimiy stressda yashashga harakat qilyapti ya'ni oxirgi xabarlarga qaraganda affer qamoqxonasida bo'lgan va unda ham yolg'iz kameralar turgan undan keyin qaysi qamoqxonaga o'tkazilgani ham noma'lum hozir ma'lumot bermayapti isroil bu haqda ya'ni bu shaxs biladi u ma'lum fursatdan keyin buga o'xshagan kerak bo'lib qolishi mumkin deydi lekin o'zini hozir elektoratiga qaramligi mana hissiyotlar jumushga urganligi uchun uni chiqara olmaydida shunaqa vaziyatda turibdi ikkinchi nelson mandela bo'lishi mumkin va buni g'arb aytyapti ha va uni tinchlik bo'yicha nobel mukofotiga uni tavsiya qilish bo'yicha harakatla ya'ni u agar u hokimiyatga agar u chiqa olsa va u falastindagi birinchi o'rinda hozir falastinning asosiy muammosi shundaki uning parchalanganlik avvalo bitta davlatnidagi o'zga yarisha davlatdagi siyosiy kuchlarni hamma kuchlar uni tan oladi u hamma kuchlarni tanqid qila oladida san mana bunday xato qilgansan haqiqiy liderlarga xos ya'ni bir taraf yonnoma ayt san mana bunday xato qilgansan mana bu yerinda to'g'ri bu harakatga ham xuddi shunday qilib turib hammasini umumiy yetakchisi bo'la oladi umumiy ma'lum bir dasturga hatto birlashtiri olgan dastur ikki ming oltinchi yil lekin ma'lum dastur ishlab chiqishda katta rol o'ynagan birlashishimiz kerak degan va uh, bu orqali u birinchidan falastindagi o'zaro ichki kurashga kichik kurashga hammasi hammas o'rtasidagi bo'lib turadigan to'qnashuvlarga chek qo'yadi bu ham katta yutuq ikkinchidan bo'lsa xalqaro munosabatlarda falastin nomidan teng va o'z so'ziga ega bo'lgan ya'ni o'zi mahmud abbosni gapi hozirgi abul fayon holatidada o'n sakkizinchi asrdagi uni gapi o'sha undan tashqariga -dan ha uni qarorgohdan tashqariga chiqmayapti marvon barguti unaqa shaxs bo'lmaydi lider bo'lgandan keyin va maksimal darajada falastin nomidan gapirib har qanday harakatga javob bera oladi ichki tartib o'rnatgandan keyin keyin bu isroil bilan pozitsiyalarni kuchaytirib yuboradi isroil nimadan cho'chyapti hatto netanyahudan keyin ham marvon bargutini agar marvon barguti ozod etilishini aqsh ham xohlaydi lekin to'liq bosim qila olmaydida bilasizki isroil labbi kuch uh, isroilni undan keyingi har qanday bosh vaziridan ko'ra uh, netanyahu aniq endi albatta netanyahu bilan umuman teskari dunyoyu ular uh, uni obro'si balandroq bo'ladi ya'ni agar yonma yon tursa jahon jamoatchiligi qamoqda turgan yigirma yildan oshiq o'z so'ziga ega ozodlik uchun chekinmagan odamni ustunroq qo'yadida shuning uchun ham imijh nuqtai nazaridan ham u bilan teng gaplasha olmaganlig nuqtai nazaridan uni ozod qilishdan hozircha manfaatdor emas lekin mani fikrimcha keladi o'sha kunlar taxminan endi yaqin istiqbol deyolmayman lekin ana shu besh yillardan o'n yil o'rta istiqbolda bu insonni qamoqdan ozod bo'lishi va ehtimol uh, mustaqil falastin davlatining uh, to'la barcha tomonidan tan olingan bmtga to'liq kirgan xavfsizlik kengashi a'zolari uh, kutib qolamiz hali xavfsizlik kengashi a'zolari nisbatan inklyuziv bo'lib ko'plab davlatlar qo'shiladi uh, ya'ni barcha qit'alarda va barcha sivilizatsiyalardan qo'shiladigan bo'lganda teng kira olib falastin davlatining yetakchisi sifatida bemetida nutq ijro eta oladigan davrga kelib qolishiga umid qilib qolamiz